amcamoa. Yazur turda zavrla. Barçenge yordam vera. Hep karışken şey ulla. Dostlar bolsa yoningda, bar oson bolar. Boshinga kelsa kulfat, yordamga kelar. Turba zavrlar olga, xavflar ketsin nari. Turba zavrlar olga, sarguzashtlar sari. Turba zavrlar olga, yordamga uchar. Qutqarishga shay ular, sen chaqirsang bo'ldi. Turba zavrlar olga. Nima qilish kerak? Ha, men kutyapman. Tundagi bo'rondan so'ng daraxtlar qulab yo'llarni to'sib qo'yibdi. Mashina o'ta olmayotgan ekan. Men esa shaharga bormasam bo'lmaydi. Ippolit, Ippolit. Katya, turbozavrlar oldiga ketdik. Yo'lni tozalash kerak. Bu to'fon dahshatni o'zgirasan. Shamol, momaqaldiroq, chaqmoq, bang! Daraxtlar singan. Tasavvur qilyapsizmi? Ha, yo'llarni to'sib qo'yibdi. Buvijonim shaharga keta olmayapti. Men vaziyatni o'rganib kelaman. Sizlar esa qolganlarni chaqiring. Yo'lda 9 ta daraxt qulagan. Bittasi bahaybat ekan. Yana chuqur ko'lmak ham bor. Daryo ham ko'prikka zarar yetkazgan. Uni ham ta'mirlash kerak. Qiladigan ishimiz juda ko'p. Tor bilan treklar yordami kerak. Ular uxlashyapti. Yomg'ir boshlanishi bilan ular ham uyg'otishga to'g'ri keladi. Tor, trek. Ularni hattoki momo qaldiroq va chaqmoq ham uyg'ota olmaydi. Ularsiz hech narsa qila olmaymiz axir. Buni yo'li bor. Torbozavrlar olg'a. Mana va nihoyat jamoamiz ham tayyor. Hammamiz birgamiz. Turbozavrlar, olg'a! Bular hali uyg'onishmabdi. O'rnidan turg'izib uyg'otish esdan chiqqanda mana nima bo'lar ekan. Men umuman uxlamayotgan edim. Biroz o'ylanib qolibman xolos. Hammasi joyida turing. Tezroq ishga kirishib olaylik. Voy, yaproqchalar. Tor, tor. Nima qilyapsan? Bizni ko'rib qolishlari mumkin. Ha? Uydan chiqib ketganimizga qancha bo'ldi? Ancha bo'ldi. Bu jonim ketadigan vaqtlar bo'ldi. Bo'lgani ham tezlasha olasizlarmi? Bo'lmasam-chi. Qani boshladik. Turbozavrlar olg'a. Xo'p, shu daraxtni aralash kerak. Frek, sen yo'lni tozala. Aki, ser, biz sizlar bilan ko'prikni ta'mirlashga boramiz. Buvimning yonlariga borishimiz kerak. Do, mashina bo'lib tura olasanmi? Eng tezkor va zamonaviy mashina sizning xizmatingizda. Menga hech nima to'sqinlik qila olmaydi. Xavotir olmang, tez orada yo'lni bo'shatamiz. Bujon, o'zi yurar mashinada ketishni xohlaysizmi? Bo'lmasam-chi. Ammo o'tib keta olarmikin mana? Bu mashinada o'tishingiz aniq. Ha.
Yurak, şikast yetken usturlarını butunu gelmişler. Ular geliş yaptı. Trek, yaşırın. Juda yaxshi ishladingiz. Ko'prik yap yangiday bo'ldi. Ha, hali ko'p yillar xizmat qiladi. Kaveriler, bu yerde hiç kim yok eken. Vay, bunu karaylar, temur yol. Geliler, burada oynayımız. Çok çok, ben birinci de turalım. Tu. Yok, ben birinci bulup turamam. Tu. Yok, ben birinci. Tu. Abba, temir yol üstünde oynaş mümkün emas. Bu juda xavfli. Poyiz o'tib qolishi mumkin. Bu yol qayerga olib boradi o'zi? Shu yerga kelasanda, faqat boshqa tarafdan. Axir yer dumaloq-ku. Ay, buna qaray, musiqali arg'im chog'lar ekan. Bu arg'im chog' emas, bu shlagbaum. U yo'lni yopyapti, chunki poyezd yaqinlashyapti. Uni oldida o'ynash esa juda xavfli. Poyezd! Katya va Petyadan so'rab ko'raylik-chi, temir yo'l izlari qayerga olib borar ekan. Tu. Ippolit, poyezdimni joyiga qo'y. Yashasin, men yutdim. Ha? Tunsaga poyezdlar aylana bo'lib yurishadi deb aytgandim-ku. Temir yo'llari turli shaharlarni bir-biriga bog'lab turadi. Tu. Meni poyezdim eng tez yurar poyezd. Hech kim buni quvib o'ta olmaydi. Yo'q, meniki tez yuradi. Qaraylar, men yutyapman. Yashasin. Hala ko'rdingmi? Ey tez yurar poyezd meniki. Yo'q, Trek, sen g'urromlik qilyapsan. Sen ko'prikni buzding. Kim g'urromlik qilyapti? Ana xolos, tortishib qolishdi. Trek, sizlar bilan yarashib olishing kerak. Do'stlar, katta ko'prik qulab tushdi. Men qilganim yo'q. Poyadan katta tosh qulab ko'prik ustini vayron qilibdi. Vaqtimiz juda oz qoldi. Nima qilamiz? Men nima qilishni bilaman. <Ha? gülüyor>
Barakalı trek. Kengi poiz kelmesinden yolunu tamırla koyuşumuz gerek. Trek, usturlarını ornat. Tor, usturlar için çukur kazı. Anki, çakallarını tor. Trubozavırlar, olga! Derken yaraşamız. Elbette. Fakat barbar men birinci ben. Men ikkita yeyishim mumkin. Bemalol yeyolaman. Men esa uchtasini. Uchtani nas qorninga sig'maydi. Yo'q, men bo'lib-bo'lib yeyman. Masalan, bir hafta. Afsuski, bittagina edi-da. Juda shirin ekan. Nima u? Shirinmi-da? Bitta xolosmi? Ananas deyapman. Bu olib keldi. Shunaqa sabzavot bor yoki meva? Ananas bu meva, tropik o'simlik. Internetda shunday yozilgan, o'zim o'qidim. Meni ham yegib kelyapti. Meni ham. Ha, hammamiz xohlaymiz. Lekin ananas endi yo'q. Xo'sh, u qayerda? Biz yeb qo'ydik. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Eh, sizni qarang-u. Menda bir g'oya bor. Ananasimizning tepa qismi qolgandi. Uni ekib, yangi ananas yetishtirish mumkin. To'g'rimi? Tepa qismi? Qani u, bo'ringlar tezroq ekaylik unda. Bizda ananas o'smaydi. Bunga qulay sharoit kerak. Ay! Unda sharoitni yaratamiz. Issiqlik va ko'p suv kerak. Biz issiqxona quramiz. Bu qirol Leopold II'ning saroy issiqxonasi. Undan nusxa olsak bo'ladi. Bu axir butun bir saroy-ku. Xo'sh, nima bo'pti? Leopolddan qayrimiz kam. Haykallar ham o'rnatamizmi? To'nka ustiga trakni turg'izib qo'ysak, haykaldek turaveradi. Ahmoqona gapni qo'yinglar. Haykal o'rnatish shart emas. Saroyni zamonaviy ashyolardan quramiz. Metal quvurlar, oyna kerak bo'ladi. Ularni qayerdan olamiz? Yaqinda shaharchamiz chetida yangi uy qurishdi. U yerda anchagina qurilish chiqindilari qolgan. To'g'ri, buvim bularni qachon chiqindixonaga olib ketishadi deb aytayotgandi. Mana biz yig'ib olamiz-da, ananas yetishtiramiz. Turbozavrlar, olg'a! Qiziq. Davota g'alati desa ham bo'ladi. Rak, sinchlarni tayyorla. To'r. Yerni kavla, ko'lga qarab o'ra qazisan. Trak u yerga quvurlarni yotqizadi. Ular sug'orish uchun kerak bo'ladi. Turbozavrlar, olg'a! O'ngroq, chaproq, o'ngroq. Ha, ana shunday. Men-chi?
ham foydam tegishini istayman. Boshqaruv punkti bo'lasan. Hozir. Hali endi to'g'ri. Bizni yuqoriroq ko'tar. Aha. Trakt. Endi bu yoylarni yerga suqish kerak bo'ladi. To'r, ko'l tomonga ariq qazi. O'simliklarga suv kerak. Va nihoyat bitdi. Qoyil, biz uddaladik. Yashanglar. Xo'sh, ananasni qachon ekamiz? Shu bugunoq ekamiz. Ananas qachon pishadi? Ertagami? Xo'sh. Yo'q, Zer. Sabr qilishga to'g'ri keladi. Ha, mayli. Sug'oraman. Parvarishlayman va sabr qilaman. Kelishdik. Kimnidir qadam tovushlarini eshityapman. Berkiramiz. Ya, bu nima? Bu go'zallik qayerdan kelib qoldi? O'zimiz ham bilmaymiz. Kelsak turgan ekan. Egasi yo'q shekilli. Egasiz bo'lsa juda yaxshi. Ananas yetishtiryapsizlarmi? Men esa pomidorlar ko'chatlarini olib kelaman. Joy yetarli ekan. Hozir. Ana xolos. Endi pomidorlarni ham sug'orishga to'g'ri keladi. Ular ham ananasdek shirin bo'ladimi? Oy, sizlar qayoqqa? Futbol o'ynamaymizmi? Bandmiz, ko'rmayapsanmi? Nima bilaligini esa so'rama. Bu sir. Jarima, dum bilan chalish va tish bilan o'ynash mumkin emas. Hali shunaqami? Mayli, men undan uzoqroq masofadan chopib kelib. Ya? Biz raketa qurdik. Xo'sh, qalay? Axir bu buvimni aravachasi-ku? Aravachi edi. Endi esa raketa bo'ldi. Bu nimasi? Buzib qo'yasan-ku axir. Ajoyib. Minib ko'rsam bo'ladimi? Yo'q. Raketaga faqat o'zimiz chiqamiz. Sen ebla olmaysan. Menimcha sizlar shunchaki qizg'anchiqsizlar. Qani ketdik bu yerdan. Hech qanaqasiga qizg'anchiq emasmiz. Shunchaki ehtiyotkormiz. Shunga shunchami? Ana endi esdalik uchun surat. Juda ajoyib. Endi mana bunday sinab ko'ramiz. Trek, sen juda og'irsan-ku, bu xavfli.
Trek tohta, aldın da bataklı var. Yardan bir, orada dur tutmuş bu. Vay ya! Vay! Tezrak yürüyler, trek batkaka düşüp gitti. Trek hafta, turbozavrlar olga. Men qutqaruvchi bo'laman. Voy! Yo'q, bo'lmayman. Vaqtni yo'qotmaslik kerak. U yer juda chuqur. Aki, simarqoningni tashlab, ikkovini ham tortib ol. Katya, Katya, tezroq ilmoqni daraxtga o'rnatinglar. Tezroq. Chida, Trek. Yaqin qoldim. Ilmoqni ot. Ha, tezroq. Nima qilishni bilamiz. Tur, seni yordaming kerak. Anki, qani tor. Yerdan olib chiqqaningiz uchun rahmat bolalar. Turbozavrlar doim yordamga shay. Hamda o'z vaqtida. Oho, buni qara. A, nimani? Tanga. Kimnikidir tushib qolgandi. Ke joyiga qo'yaylik. Egasi shuncha o'tolang ichida qanday topadi? Kelinglar uni skaner qilib, egasini barmoq izlari orqali topamiz. Skanerlash. Tahlil. Hech qanday iz topilmadi. Topilmaning taxminiy yoshi 300 yil. Qoye! Biz qadimiy tanga topibmiz. Keyin izlab ko'ramiz. Balki bu yerda xazina bordir-a? Xullas, hech qanday xazina topolmadik. Unday emas. Bularni bari juda eski va shuning uchun ham qimmatli. Uzoq o'tmishda u yerda qishloq bo'lgan. U yerda xazinalar ham bo'lishi mumkinmi? Hey, kim bilsin. Lekin buni mutaxassislar tekshirgani ma'qul. Tanish arxeologlarim bor. Qani ularga qo'ng'iroq qilib ko'raychi? Balki qazish ishlarini boshlab yuborishar. Ularsiz qazisak bo'lmaydimi? Bu işte juda ehtiyotkorlik lazım bolalarım. Qimmatli ashyolarga ziyon yetmasligi kerak. Arxeologlar tezroq kela qolishsaydi. Ularni kutishimiz shartmi? Qani ketdik, Katya? Qayoqqa? Qayerga bo'lardi? Davolashga-da. Ehtiyot bo'lib albatta. Do'stlar, shoshilinch yordamingiz kerak bo'ladi. Xazina izlaymiz. To'p nima bo'ladi? Ey, topamiz, Trek. Avval bazani yig'ishtirish lozim. We'll be right back.
Do, ana yerga tur iltimos. Yorug'lik. Yaxshi. Lekin sal qorong'iroq. Anki. Ajoyib. Rejamiz shunday. Tor ustki qavatni oladi. Bul tuproqni yig'ishtiradi. Zer batafsil fotohisobot tayyorlaydi. Ha, menchi. Senga esa trak eng muhim ish. Lekin men chizishni eplolmayman-da. Bu changni yaxshilab tozalash uchun, hech narsaga zarar yetmasligi uchun juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Tayyormisizlar? Ha! Turbazavrlar olg'a! Tezroq bo'la qol. Ha? Qoyim! Yashasan! Ichida nima borligini hozir ko'ramiz. Kitobmi? Shu xolosmi? Bekorga ovora bo'ldikmi? Hech ham unday emasda. Qadimiy kitoblarda o'tmishga oid qimmatli ma'lumotlar bo'ladi. Bu kitobni buvimga olib boramiz. U esa qadimshunos do'stlarga topshiradi. Oy. Bu jon, o'sha kitobda nima yozilgan ekan? Hozir aytib beraman. Sizlar oldin shirinlikdan totib ko'ringlarchi. Mazasi bir ham ajoyib. Nega bu jon bu narsani avvalroq pishirmagansiz? Oldin menda uni retsepti yo'q edi-da. Bu qanday retsept ekan? Bu juda qadimiy retsept. Bunday shirinlikni bizni oldingi ajdodlarimiz, bobo buvilarimiz yeyishgan ekan. Xo'sh, siz uni qayerdan o'rgandingiz? Bitta juda-juda qadimiy bir kitobdan. Ha, demak u qandolatchilik kitobi ekan-da. Ha, to'g'ri. Haqiqiy xazina.